Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Ushbu dasturimizda zafaronning foydali xususiyatlarini sizlarga aytib o'tamiz, demak tinglang. Zafaron yanchib qaplansa rangni chiroyli qiladi. Saramas kasalliga qaynatib surtsa foyda qiladi. Talqoni ko'zga surtilsa ravshan qiladi. Yurakni baquvvat qiladi. Buning uchun ovqatdan keyin 3 mahal choy qilib ichish kerak. Qaynatmasi yurak, nafas olishga kuchli ta'sir qiladi. Taloqqa yaxshi davodir. Tug'ishi qiyin, uzoq vaqt dardi qo'zg'ab yotgan xotinga zafaron qaynatmasidan issiq-issiq choy ichirilsa, 1 soatda tug'adi. Kanalimizni kuzatishda davom eting. Dasturlarimiz sizga ma'qul kelayotgan bo'lsa, like bosishni unutmang. Sizning fikringiz biz uchun qadrlidir. Bizga bo'lgan e'tiboringiz uchun rahmat.